Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchi. Bugun siz bilan leksikologiya bo'limiga tegishli bo'lgan qo'llanilish doirasi ijtimoiy chegaralangan so'zlar xususida suhbatlashamiz. Bugun darsimiz davomida so'zlarning qo'llanilishi haqida va qo'llanish doirasi chegaralangan va chegaralanmagan so'zlar xususida suhbatlashib o'tamiz. Umuman olganda so'zlarning qo'llanilishini nega biz bu ikkita toifaga bo'lamiz? Sizga ma'lumki, har bitta joyda gapirayotgan paytimizda qaysidir so'zlarimizni erkin holatda bemalol ishlata olamiz. Qaysidir so'zlarni esa har doim ham hamma joyda erkin holatda bemalol qo'llay olmaymiz. Aynan shu xususiyatdan kelib chiqib, biz so'zlarni qo'llanishga ko'ra ikkita toifaga ajratamiz. Demak, birinchisi qo'llanish doirasi chegaralangan so'zlar, ikkinchisi esa qo'llanilish doirasi chegaralanmagan so'zlar. Ya'ni biz buni uslubiy chegaralangan so'zlar yoki uslubiy chegaralanmagan so'zlar yoki qo'llanish doirasi chegaralanmagan so'zlarni uslubiy betaraf so'zlar deb ham ishlatishimiz mumkin. Chegaralanmagan so'zlarimiz hajm jihatidan chegaralangan so'zlarga nisbatan ancha kengroq. Ya'ni chegaralanmagan degani bu har doim hamma joyda erkin muloqot shaklida har qanday uslublarda bemalol ishlatishimiz mumkin bo'lgan so'zlar. Misol uchun ota, ona, el, yurt, bordi, keldi va boshqalar. Xo'sh, qo'llanish doirasi chegaralangan so'zlarchi? Qo'llanish doirasi chegaralangan so'zlarni biz dastavval ikkita toifaga ajratib olamiz. Bular hududiy chegaralangan so'zlar va sotsial chegaralangan so'zlar. Biz keyingi darslarimizda hududiy chegaralangan so'zlarning o'ziga xos belgilari haqida batafsil ma'lumot beramiz. Bugungi mavzuimiz aynan sotsial yoki ijtimoiy chegaralangan so'zlar bo'lganligi sababli faqat shular xususidagina ma'lumot berishni joiz deb bildik. Demak, sotsial chegaralangan so'zlarga nimalar kiradi? Bular: jargon, argo, disfemizm, efemizm, vulgarizm, varvarizm yoki tabular. Ayrim bir manbalarda bularning ayrimlari, jumladan efemizm, disfemizm, vulgarizm, varvarizm so'zlari nofaol so'zlar qatorida ham ishlatib ketiladi. Umuman olganda, biz bu so'zlarni qay darajada ishlatamiz yoki bular nimalardan iborat? Keling shu xususida suhbatlashib o'tsak. Demak, jargon nima? Jargon fransuzcha so'z bo'lib, buzilgan til degan ma'noni bildiradi. Ya'ni jargonlar bu qaysidir guruh uchun, sizning tilingiz bilan aytganda, guruh uchun tushunarli bo'lgan so'zlar. Siz o'zingiz uchun qaysidir so'zlarni kalit qilib olasiz va bu so'z sizning atrofingizdagi, sizning guruhingizdagi o'quvchilar uchun yoki insonlar uchungina tushunarli bo'ladi. Bu so'zlar sizning guruhdan tashqaridagi so'zlar uchun aynan o'sha ma'noda ishlatilmaydi. Ular jargonlar hisoblanadi. Misol uchun, talabalar nutqida biz yopdim dedi. Ya'ni sessiyasini, o'qish jarayonini to'liq yopganligi, baholarni to'liq o'zlashtirganligi haqida ishlatib ketadi. Yoki tanka so'zini ishlatadi talabalarimiz. Bular qo'llab-quvvatlab yuboradigan qo'sh tirnoq ichidagi homiy ma'nosida ishlatiladi. Yoki o'g'irlarning nutqida biz limon, ko'kat, kal degan terminlarga duch kelamiz. Bular albatta o'sha guruh uchun pul birligi, ya'ni pul ma'nosida ishlatib ketiladi. Yoki ayrim bir yoshlar nutqida biz shunday so'zlarga duch kelamizki, bular g'isht bo'lib qopsanmi deydi, g'ishtmisan deydi. Albatta xunuk degan ma'noda ishlatiladi. Yoki sindirdim, risovka qilmagan o'zingcha, albatta o'sha yoshlar uchungina tushunarli bo'lgan so'zlar. Demak, jargon bu ma'lum bir guruh uchun tushunarli bo'lgan kalit yashirin so'zlar sirasi hisoblanadi. Argolarchi? Argo esa fransuz tilidan olingan bo'lib, lahcha degan ma'noni bildiradi. Ma'lum bir davrlarda ma'lum bir qatlamlar uchun farqli so'zlar bo'lgan. Misol uchun, yuqori tabaqa vakillari podshohi olam, oftobi olam desa, oddiy tabaqa vakillari esa shoh degan murojaatlar bilan ishlatgan. Yoki podar buzrukvor so'zi o'rnida oddiy tabaqa vakillari esa ota so'zini yoki volidayi muhtarama so'zi o'rnida ona so'zlarini ishlatgan. Demak, bular qatlamlardagi so'zlarning farqli ishlatilishi ekan. Jargon guruh uchun tushunarli bo'lgan so'z bo'lsa, argolar esa qatlamlarda farqli ishlatiladigan so'zlar hisoblanadi. Varvarizm nima? Ayniqsa bugungi kunda insonlar nutqida, to'g'rirog'i yoshlar nutqida ayrim bir so'zlarni quloqimiz eshitmasdan hech qanday iloji yo'q.
Yoshlarimiz gapirayotgan paytda o'zlarining nutqida ruscha yoki ingliz tiliga, umuman olganda chet tillarga mansub bo'lgan so'zlarni o'zimizning o'zbek tilidan muqobila varianti bo'la turib, noo'rin ishlatilishini biz varvarizm deb ataymiz. Misol uchun, короче, уже, пахан, мамашка, настроение va boshqalar. Mancha ham uchun tushunarli bu. Tabularchi. Tabular o'tmishda taqiqlangan so'zlar hisoblanadi. Ya'ni bular qaysidir bir diniy tushunchalar yoki qaysidir irim-sirimlar bilan aloqador bo'lgan so'zlar. Emishki o'sha so'zni o'z nomi bilan ishlatsak, nimadir ro'y berar ekan. Albatta bu hammaning nutqida ham kuzatilavermaydi. Misol uchun chayon so'zini xalqimiz o'rtasida oti yo'q, otsiz so'zlar bilan kuzatishimiz mumkin. Yoki ayrim bir kasalliklar, misol uchun o'sha meditsinadagi o'sha har xil toshmalar toshgan paytda irim qilib turib, gul bo'ldi, gul toshdi so'zlari ishlatilgan. Bular tabular yoki o'tmishda ilon so'zi o'rnida arg'amchi yoki uzunopa so'zlar ham ishlatilgan. Demak, tabular bu irim-sirimlar bilan, diniy tushunchalar bilan aloqador bo'lgan aytish o'zicha taqiqlangan so'zlar sirasi hisoblanadi. Vulgarizmchi. Vulgarizmni siz nutqingizda ishlatar ekansiz, demak siz madaniyatsiz inson bo'lishingiz mumkin. Albatta, biz nutqimizda ishlatadigan vulgarlar bular insonda salbiy fikr qoldirishga sababchi bo'ladi. Ya'ni vulgarlar bular qo'pol, dag'al va haqoratli turli xil so'kish so'zlardir. Albatta, bunday so'zlarni ishlatishdan yiroqda bo'ling. Eufemizm. Eufemizm bu so'zni biz tarjima qiladigan bo'lsak, Polineziya tilida yumshoq til degan ma'noni bildirar ekan. Eufemizm biz biror bir fikr bildirayotgan paytda aytmoqchi bo'lgan fikrimizni nisbatan ijobiy holatda chiroyli qilib yetkazsak, eufemizm sanaladi. Disfemizm esa aynan uning teskarisi. Bu albatta yana yuqorida aytganimizdek, bizning bir madaniyatsizligimizning belgisi sifatida qaralar ekan. Ya'ni eufemizm yumshoq qilib yetkazsak, disfemizm esa o'sha tushunchani salbiy holatga yetkazishimiz hisoblanadi. Misol uchun, yoshi katta insonlarga nisbatan eufemizm sifatida mo'ysafid, nuroniy so'zini ishlatadigan bo'lsak, disfemizm sifatida shartni ketib part qolgan, bir oyog'i yerda yoki bir oyog'i go'rda kabi so'zlarni ham ishlatadigan insonlarga duch kelamiz. Demak, maslahatimiz siz ko'proq nutqingiz davomida ko'proq eufemizmdan foydalaning. Disfemizm ishlatishdan esa yiroqda bo'ling. Demak, bunday so'zlarimiz sotsial, ya'ni ijtimoiy chegaralangan so'zlar hisoblanadi. Demak, biz bunday so'zlarni har doim ham bemalol erkin holatda ishlata olmas ekanmiz. Imkon darajada biz bunday so'zlardan iloji boricha vulgar so'zlardan va disfemizmlardan ishlatishdan yiroq bo'lishimiz kerak. Ana o'shanda bizning nutqimiz o'ziga xos, chiroyli bo'ladi va atrofimizdagi biz bilan suhbatlashgan insonda aynan chiroyli bir xulosa, biz haqimizda ijobiy bir xulosa qoldirishiga sababchi bo'lar ekanmiz. Demak, har bitta fikr yuritar ekanmiz, tanlagan so'zimizni chiroyli tanlash ham bizning aynan farosatimizga bog'liqdir. Aynan biz qanday so'z tanlayapmiz, biz o'zimizning ichki dunyomizni shu so'z orqali ko'rsatayotgan bo'lamiz. Demak, bugun biz siz bilan dars jarayonida so'zlarning ijtimoiy qo'llanilishi jihatidan chegaraga ega bo'lgan so'zlar haqida sizga ma'lumot berishga harakat qildik. Shuning bilan darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.